Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana eski ovoz, kaptar ovozlar ustozlarni mana yoniga kelib o'tirdik. Biza mana Erkin akam xonadonidamiz. Abdurahmon akam, Zuhriddin akam mana. Bularchi eski kaptar ovozlar hammasi. Mana. Eng yosh ulug'isiz. Bitta duo bera oling. Ay, amin. Setta o'tgan jumlaga uni Xudo rahmat jalay, shukurlarga o'ynab kulib, sog' salomat yetib boraylik. Borliginglarga shukur ham beradi. Xudoy rahmati jalay, imonlarni salomat qilsin o'tganlar. Kaptarlarimiz ko'payaversin. Sog' bo'ling. Aytganingiz kelsin, Rahmat. aytganingiz kelsin. Rahmat. Erkin akamning kaftarlari mana. Uddalar Mana lekin o'zlari. Birinchi partiya olib kelib berdi-yu, esingizda bo'lsa. Zuhriddin akamlar, mana Abdurahmon akamlar kelibdilar so'nka bilan ertalabdan. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Ani Mana Ikrom akamlar. chiqqanini Akbardan so'rang, men berganim yo'qotdi-yu. Mana ushlabdi bular yindan. Mana shu yuribdi shu. U qanaqa edi? Yo'q, mana bunaqa past. Kesib tashlagan. Ne bizga kelmaydi shular, man hech shular tuta bilmayman. Mana bergan pullar. Erkin akam gapirdilar. Voy, o ketdi mana. O, mana tasmani yaxshi ekan lekin. Raketa qorada anaqa. Mana parvoz tuxum qo'yib qo'ydi. Erkin akam Valerdagi kaptarlar mana. O'zlari Zuhriddin akamlar. Yo'q, ana tuzak bilan anaqa. Nima deydi? Kishmishmi nima bo'ladi? Past yuribdi. Ko'kcha. Bu ko'kcha. Kishmish demaydi. Ko'kcha shunaqa chiqdi-da. Mana mana yurib turishga bo'lgan chubati. Gulsarlar ham bor ekan, a? Mana bunaqa uyatdi. A Erkin aka? Gulsarlar ham bor ekan, a? Bolalarni o'ldirib qo'ydi. Qopqonlar ham bor ekan. Oqlar nima qilding deysiz? Bor edi. Bitta chiqdi, u mana mana. Bitta bittasini o'ldiradi, bu o'ldiradi. Ota-onasi, ha, o o'ynaydi. Ota-onasi ishkalasi yana tuxum deyapti. Ha, ana chiqdi, yaxshi. Mangami? Olib keting, aytdimmi? Ana. Yo'q, yana maktabga Ya, yo'q. E, uni manga qarang. Menda ham nimalar chiqqan? Oq uddilar. Erkin akam bilan mana Zuhriddin akamga podarka qilishdi mana. O'yinchilardan, oqlardan, piskunlardan. Mana bu Bularchi necha kun uchadi, aka? Nima? Bular necha kun uchadi? 3 kun, bu kunlar emas, 4-5 soat uchadi. Ha, 4-5 soat uchar ekan. Kunlarni qo'rqitma, soatlab uchsam yetadi. Aka, yaxshi kunlarga boqing. Rahmat, buyursin. Давай. Mana Mana buni Shiraka qo'ysa Bakinskilar. Ha, Bu Abdurahmon Abdurahimga, akaga bo'ladi. Abdurahmon akamga mana podarka qilishyapti. Manga qildiroq oyoq bo'laveradi. Aldab aldab yaxshilarni o'g'yapti. Buyursin. Yaxshi kunlarga boqing, aka. Rahmat, hammamizga xayrli qiling. Birasi Manga bersang olmadi. birasi manikida u. Mana. Mana Shunaqa berdi ular. Otasi mana mana yotibdi. Man Sheraka xotga o'chirib turibman. Ha, hali o'rganib o'sasizmi?